uchrashuvlarda talabalar bilan savollar chiqaradi. Mana oila quryapsizlar, oila quramiz, lekin biz bir narsani tushunmayapmiz. Kattalar oila qurishlikda sevgi, muhabbat bobida eskicha qarashlar bilan qarayaptilar. Axir islomda musulmonlarga nahotki sevgiga joy yo'q bo'lsa, nahotki muhabbatga joy yo'q bo'lsa deb savol beradilar. Hali aytib o'tganimdek, illatni dindan izlayapti. Muhabbat islomda muhabbatga joy bormi? Islomda sevgiga joy bormi deyish savol noto'g'ri. Muhabbat va sevgi islomda ichida turibdi o'zi aslida. Agar siz o'sha sunnatga muvofiq Rasulimiz alayhi salatu vasallamdagidek muhabbat qilyapman, qila olaman deysiz, mana bu muhabbat sizga muborak bo'lsin. Lekin muhabbat deganda hech kimni ko'ziga ko'rinmasdan nomahram bir joyda xilvatda ko'rishlik aytilmaydi. Muhabbat deganda ikkita yosh bir-biriga nikohi bo'lmagan kimsalarni xilvatlarda har xil bema'ni ishlarni qilishlik aytilmaydi. Muhabbat halollik bilan nikoh ustiga quriladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan aytilgan hadis 14 asrdan beri aytilib kelyapti. Uyalmasdan u zotdan so'radilar: "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, kimni sevasiz?" dedilar. "Oyishani" dedilar. Jufti halolini aytdilar. "Oyishani" dedilar. Undan keyin kimni sevasiz? Yana Oyishani dedilar. Uchinchi marta kimni sevasiz dedilar? Yana Oyishani dedilar. To'rtinchi marta kimni sevasiz deganda Abu Oyisha Oyishani otasini qaynotamni dedilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu aytdilar. Agar sevish uyat bo'lganda yoki yo'q bo'lganda Rasulimiz alayhissalom shu gapni aytarmidilar? Sevsin, sevilsin, lekin Alloh uchun bo'lsin-da. Al hubbi fillah wal bughdu fillah. Qoida bor. Alloh uchun seving, Alloh uchun yomon ko'ring. Sevsiz ham Alloh uchun seving, yomon ko'rsiz ham biror kishini Alloh uchun yomon ko'ring. Nafsiz uchun emas. Biz sevsak ham nafsimiz uchun yaxshi ko'ryapmiz, yomon ko'rsak ham. Hazrati Ali karramallohu vajhi bir dushmanni poylab yurar edi. Shu badbaxti bir kuni men adabini beraman. U Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni haqorat qilgan edi, azor bergan edi. Shuni topgan paytimda mana uni jazosini beraman deb yurardi. Bir kuni ko'rib qoldi jangda. Quvlab keldilar, orqasidan Hazrati Ali yiqitdilar, qilichini qo'liga olib turdi. Qopir yotgan joyda Hazrati Alining yuziga tupurib oldi. Hazrati Ali yuzlarini aytdi: "La'nat bo'lsin senga" deb orqasiga turib ketib oldilar. Haliga hayron bo'lib: "Ya Ali, mani orqamdan quvladingiz, o'ldiraman deb va'da bergansiz, nega ishingizni qilmadingiz?" deganda: "Sen Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yomon ko'rib haqorat qilganing uchun yomon ko'rardim. Hozir yuzimga tupuruvding, nafsim uchun yomon ko'rib ketdim. Endi senga azob bersam, nafsim uchun qilgan bo'lib qolaman" dedi. Yomon ko'rsa ham Alloh uchun-da, yaxshi ko'rsa ham. Jufti halolini Alloh uchun sevadi. U sizga omonat. Juftingiz sizga omonat. Zulfiqor Ahmad Naqshbandiy hazratlarining bir gaplarini eshitib o'qib qoldim. Aytdilarki, nega odam alayhissalomni tuproqdan yaratgan Robbimiz momo havo onamizni ham tuproqdan yaratmadilar? Nega ayni suyagidan yana bo'lib ham qovurg'a suyagidan yaratdilar? Modomiki suyagidan yaratish kerak bo'lsa, bosh eng ulug' joyida nega bosh suyagidan yaratmadi? Yoki oyoq suyagi mustahkam suyagidan nega oyoq suyagidan yaratmadi? Ayni nozik bo'lgan qovurg'adan yaratdi. Javob beryaptiki, albatta hikmatini yana Allohning o'zi biladi. Allohning biror narsasini surishtirishlikka, muhokama qilishga haqqimiz yo'q. Lekin bunda bir ajib hikmat bor. Bosh ulug'. Lekin agar ayol kishi boshdan yaralganda, inson yaralgan joyiga intilgani kabi boshga intilar edi. O'zi boshdan yaralmasa ham boshga intilyapti hozir. Oyoqdan yaralsa u ona edi. Xorlanadi. Ammo Allohni qarang, yurak tegib urib turadigan suyakdan juft yaratdi. Qovurg'ani ostida. Demak, sizni juftingiz, sizni qovurg'angiz, yuragingiz urib turgan joydan sizga Alloh tomonidan berilgan bir hadiya. Unga zulm qilib bo'lmaydi. Unga azor berib bo'lmaydi. Musulmon erkak o'zini juftini menga Allohning bergan tuhfasi deb qabul qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarimiz alayhi salatu vassalam buyuk bir vazifani o'zlariga yuklatilganini Hadicha onamiz bilan birga Varaqa ibn Nafilni oldini chiqqandan keyin his qildilar. O'zlari qanchalik og'ir bir mas'uliyatli vazifa kutayotganini bilar.
qalbida qandaydir quvonch va qandaydir bir tashvish ham bor edi. Ammo kunlar o'tib bordi. O'sha voqeadan keyin qaytib Jibril alayhisalom nimagadir kelmadilar. Bir oz uzoqlashib qoldi. Hayron bo'lar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam har kuni unga o'qi degan amrni bergan farishta yana biror hukm olib kelarmikin deb kutardi. Hatto ba'zida Xiro g'origa chiqib, u joyda ham vaqtini o'tkazib, o'sha joydan kutib turardi. Kunlardan bir kuni g'origa chiqdilar, ancha uzoq o'tirdilar. Qaytib kelishlikda Batn vodiyiga kelganda birdan Ya Muhammad degan ovoz eshitildi. Hayron bo'ldilar payg'ambarimiz alayhisalom. O'ng tomoniga, chap tomoniga qaradilar, yana ovoz eshitildi. Birdan yuqoriga qaraganlarida qarshisida buyuk farishta Jabroil alayhisalomni ko'rdi. Azizlar, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shu joyda Jabroil alayhisalomni haqiqiy ko'rinishda ko'rgan ekanlar. Shunda ufqni berkitib ulug' bir zot Jabroil alayhisalom turardilar. Payg'ambarimiz alayhisalom o'zini yo'qotdilar, qo'rqib ketdilar, qaltirab ketdilar va o'sha joyda Jabroil alayhisalom payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga Allohning buyuk vazifasi, payg'ambarlik vazifasi topshirilganini aytdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yana uylariga yugurib kirdilar. O'zlari shundoq qaltirardilar, o'zlarini boshqara olmasdilar. O'rab qo'yinglar meni dedilar. Datiruni dedilar, ko'rpaga o'rab qo'ydilar. Mahkam o'ranib, qaltiroqlar o'zlarida emas turibdilar, lekin endi bu safar avvalgiga o'xshamadi. Balki endi Jabroil alayhisalom ikkinchi bir oyatni buyrug'ini olib keldi. Sa'izu billah, ya ayyuhal mudaththir, qum fa andir. Ey ko'rpaga o'ranib turgan zot, turing o'rningizdan, odamlarni ogohlantiring. Endi ko'rpada o'ranib turadigan vaqt emas, sizga buyuk vazifa yuklatildi. Endi siz odamlarga Allohdan ogoh qiling. Shu kundan e'tiboran payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam rasululloh bo'ldilar. Hadicha onamiz endi Muhammad Amin deb atalmish buyuk umr yo'ldoshini yo rasululloh deb chaqiradigan bo'ldi. Xonadon boshqacha bir fayzga to'ldi. Birinchi bo'lib Hadicha onamiz mu'mina bo'ldilar. Birinchi bo'lib muslima bo'ldilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga Jabroil alayhisalom keldilar, o'zlarini oyoqlari bilan yerga urib suv chiqardi va tahorat qilishlikni o'rgatdilar va bu tahorat olishlikni payg'ambarimiz alayhisalom Hadicha onamizga o'rgatdilar va hali besh mahal namoz buyurilmagan bo'lsa-da Jabroil alayhisalom payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga namoz o'qish, ibodat qilishni o'rgatdilar. Birinchi bo'lib namoz o'qigan ham birinchi bo'lib iqtido qilgan sahobiya Hadicha onamiz bo'ldilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bu o'zining payg'ambarlik vazifasini og'ir holatda ekanligini bilardi. Chunki azizlar, Rasulimiz alayhisolatu vasallam payg'ambar bo'lib kelgan davr johiliyat davri edi. Hamma butu sanamlarga ergashgan, jaholat botqog'iga botgan odamlar hatto qizlarini tirikligini ko'mib yuborayotgan bir pallaga to'g'ri keldi. Qiz ko'rishligini orsanaydi. Kimning uyida qiz bo'lsa, bu uy uchun musibat bo'lar edi. Qizlarini hatto tirikligini ko'mib yuborayotgan holatlarida ota bilan bolalar orasidagi munosabatlar buzilgan, hamma joyda fahshu zino avjiga chiqqan, mana shunday qiyin bir paytda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga o'ta og'ir bo'lgan payg'ambarlik vazifasi yuklatildi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam buni kimga aytishni o'ylanib yurib, eng birinchi bo'lib o'zlarining eng yaqin birodarlari bo'lgan Abu Bakrga aytdilar. Ya Abu Bakr, mana bunday holat bo'ldi deb aytdilar. Birinchi bo'lib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan bu gapni eshitibroq iymon keltirgan zot Abu Bakr bo'ldilar. Payg'ambarimiz alayhisolam aytadilarki, kimga men islomda arz qilgan bo'lsam, u bir oz o'ylanib, fikr qilib javob bergan. Magaram Abu Bakr eshitiboq ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu deganlar deb aytadilar. Shuning uchun ham bu zotga Siddiq laqabi berildi. Asta-sekin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning yonlarida yelkadosh bo'lib Abu Bakr Siddiq targ'ibni boshladilar. Ayollardan birinchi bo'lib Hadicha Kubro onamiz qullardan o'zlarini qullari siz boshda eshitgan, boqib katta qilgan Zayd ibn Haris islomni qabul qildi. Ana bundan keyin Hazrati Ali kudaklardan jiyanlari Hazrati Ali radhiyallohu anhu islomni qabul qildilar. Qarang azizlar, qanday ham islom boshlanishi g'ariblik bilan. Birlari ayol, birlari yoshi ulug', biri qul, biri go'dak bilan boshlandi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shuning uchun aytardilarki, badal islomi g'ariban. Islom shunaqa g'arib bo'lib boshlangan, yana g'arib bo'lib qaytadi, deyardilar. Shunday ekan, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hayotini o'rganishdan maqsad
Alloh haqqi azza va jallani bu omonat dinini olib kelgan zotga bo'lgan muhabbat ziyoda qilishlik bilan bizga omonat topshirilgan dinga amal qilishlikdan go'zal taqvoda bo'lmoqligimiz kerak. Abu Bakr Siddiq asta-sekin o'zlarini atrofida yaxshi bir insonlarni targ'ib qildilar. Jumladan Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhu Abu Bakr Siddiqdan keyin islomni qabul qildilar. Undan keyin Zubayr ibn Avom, keyin Usmon ibn Affon, undan keyin Talha ibn Ubaydulloh, keyin Sa'd ibn Abu Waqqoslar islomni qabul qildi. Asta-sekin musulmonlar soni 30-40 ga yetdi azizlar. Bular bir shekalarda tog'larning tepalarida ibodat qilib, namoz o'qib, but va sanamlardan yuz o'girib, jaholat botqog'idan chiqib, yolg'iz Alloh haqqi azza va jallaning haqiqiy bandalari ekanligini his qilib, mu'min musulmon bo'lib, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning sadoqatli sahobalari bo'lib Peygamberimiz aleyhi salatu vesselam büyük sahaba Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anhu bilen 3 gün Savr g'orida oturup Makka bilen hayırlaşıp yığılıp yolga çıktılar. Bundan oldin Rasulimiz aleyhissalatu vesselamga Hazreti Ali tomonidan keltirilgen oldindan tayyorlab qo'yilgan 3 ta tuyaga mindilar. Rasulimiz aleyhissalatu vesselamga Madinaga qadar yo'l boshchi bo'lishlik vazifasi Abdulloh ibn Uraqib degan kishiga topshirildi. Qanday ham ulug' vazifaki azizlar, payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning hayotlarida eng qiyinchilik mushkul bo'lib turgan bir kunda Rasulimiz alayhissalotu vasallam butun olamlarga yo'lboshchi bo'lib kelgan zot, butun insoniyatni hidoyat yo'lboshchisi bo'lgan zotga Madinaga oborishlik uchun yo'lboshchi bo'lishlik baxti mana shu Abdulloh ibn Uraqib degan zotga tushdi. Alloh bu kishidan rozi bo'lsin. Tarixda qoldilar. Hamda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu xizmatida turib, qo'ylar boqib, ularni izlarini qo'y podalari bilan yo'qotib, orqalaridan kelayotganlarni chalg'itish xizmatini qilib turgan Amir ibn Fuhayra ham ular bilan birga safarga otlandilar. 3 tuyani birlariga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, birlariga Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bilan Amir ibn Fuhayra, birlariga esa yo'lboshchi bo'lgan Abdulloh ibn Uraqib mindilar. Ular asta-sekin yo'lga otlandilar. Uzoq safar, qiyin safar edi. Lekin bu Abdulloh ibn Uraqib nihoyatda yaxshi yo'lboshchi bo'lganligi uchun ham orqalaridan kelayotgan, avvalda xabar qilganimizdek, kim Rasulimiz alayhisolatu vasallam va uning izdoshini ushlab bersa, 200 ta tuya va'da qilingan, mana shu tuyani bu mukofotni olaman deb pahlavon botir bo'lgan qurayishlik kofirlar hammalari o'zlari otlarga minib, har tomonga intilib, Rasulimiz alayhisolatu vasallamni qidirardilar. Hatto 3 kun g'orda berkinib o'tirganlarda ham ular qidirishdan charchamadilar, qidirishni davom ettilar. Lekin Abdulloh Rasulimiz alayhisolatu vasallamni ular bilmaydigan yo'llardan, dengiz tomon har xil yo'llardan olib ketardilar. Birortasini ham uni orqasidan bildirmaslikka harakat qilardi. Lekin Suroqa ibn Molik degan kishi 200 tuyani eshitgandan keyin biror bir kishiga bu narsani baxillik qilib bildirmasdan o'zigina topishlik niyatda yolg'iz o'zi yo'lga chiqdi. Va u yo'lda bir odamdan 3 ta odam tuyaga minib o'tganligini va mana shu tomonga qarab ketganligini eshitgandan keyin bu Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan boshqasi bo'lmasa kerak degan niyatda otini choptirganicha Suroqa ibn Molik Rasulimiz alayhisolatu vasallam yo'llariga tushdi. Abdullohni har qancha qilgan ehtiyotkorliklari ham ish bermadi. Va haqiqatda u Rasulimizning izini topgan edi. Lekin Alloh haqqi azza va jalla o'z rasulini saqlaguvchi zot. Suroqa Rasulimiz alayhisolatu vasallamning orqasidan ozgina yaqinlashib kelayotgan bir mahalda payg'ambarimiz alayhissalom tuya ustida Qur'on o'qib ketayotgan edi. Hatto Suroqa uzoqdan shamol Rasulimiz alayhissalomni taborruk qiroatining uni qulog'iga olib keltirganini ham eshitib turardi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu nimagadir hadib orqasiga qarar, ba'zan tashvish qilar, ishqilib orqadan birortasi kelmayaptimikin degan xijolatda turar edilar. Birdan Suroqa ko'rindi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yarim yo'lga yaqinlashib, unga deyarli hech qancha qolmagan bir paytda birdan Suroqaning otining oldi oyog'i yerga kirib ketdi. Chang to'zon chiqib ketdi. Go'yoki otni bir narsa oyog'ini yerga cho'ktirib yuborgandek bo'ldi. Orqaga yursa yuradi, lekin oldiga qilsa yana cho'kib qoladi.
nima qilarini bilmasdan hayron bo'lib qoldi va bu narsani ko'rgan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam va Abu Bakr Siddiqni Suroqa baqirib to'xtatdi. To'xtanglar dedi. Allohga qasamki meni otim bekordan bekor bunday bo'lgani yo'q. Sizlar haqiqatda ham ilohiy bir ulug' zotni xizmatida ekanligingiz bilindi deb Rasulimiz alayhisolatu vasallamga qichqirdi. Allohga qasamki men orqamga qaytib ketaman va sizlarga zarar keltirmayman dedi. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Suroqaga mamnunlik bilan kular ekan orqangga qayt dedilar. Ammo Suroqa bir narsani gapirdi. Ya Rasululloh dedilar. Ya Muhammad sallallohu alayhi vasallam, modomiki men bilib turibman, sizni bu boshlagan taborruk hidoyat yo'lingiz butun olamga kiradi. Olamda sizni bu taborruk yo'lingiz boshlab bergan haq yo'lingiz kirmagan xonadon qolmaydi. Bir kuni Makka mukarramaga kelganda menga omonlik berishligingiz uchun omonlik xatini bering. Men orqamdagilarga sizni aytmayman dedi. Shunda Rasulimiz alayhisolatu vasallam bir teriga omonlik xatini yozdirib, Amr ibn Fuhayra qo'llari bilan Suroqaga berdirdi. Suroqa hali xatni olayotganlarida Rasulimiz alayhisolam kulib turib aytdilarki, "Ey Suroqa, bu qo'lingdagi bilaklaringga vaqtiki kelib Kisroni bilak uzuklari qanchalar yarasharkin a?" dedilar. Hayron bo'lib, "Eron podshohi Kisroni aytyapsizmi?" dedilar. "Ha," dedilar. Ehtimol o'sha mahalda Suroqa hech narsani tushunmagandir, lekin vaqtiki kelib Hazrat Umar radhiyallohu anhu davrida Eron fath bo'lganda Kisroning bilak uzugini taqishlik Suroqaga nasib qildi. Va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Makka mukarramaga kelganda Rasulimizdan olgan omonlik xatini topshirib hayotini ham saqladi. Suroqa ibn Malik radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning mana shu ko'rsatgan mo'jizalarini o'z ko'zi bilan ko'rdi. Ya'ni otini Alloh haqqazza va jalla oyog'ini yerga qadab yurgizmaydigan qilib qo'yganini o'z ko'zi bilan ko'rdi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bu voqeadan keyin orqaga uzoqlashdi. Suroqa o'zini orqasiga burilar ekan, orqasidan yugurib kelayotgan barcha boshqa mol dunyo ilinjida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga xiyonat qilishlik va u zot ushlab kelishlik ilinjida kelayotgan hamma bosqinchilarga bu yoqda yo'q ekanligini va boshqa yo'lga ketganligini aytib, ularni orqasiga qaytarib yubordi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam asta-sekin yurib, yo'lda bir oz charchagan bo'ldilar, bir oz uxlab turdilar. O'sha joydan bir cho'pon o'tdi. Uning qo'yidan sog'ib ozgina sutidan Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu oldilar va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga ham ichirdilar. Yo'l ketayotganlarida Ummu Ma'bad degan bir ayolning uyiga kirishlikka to'g'ri keldi. Bu ayol butun arablar ichida mashhur ayol edi. Ko'pchilik yo'lni yoqasida bo'lgani uchun uni uyiga kirar, go'yoki hozirgi bizi tilimiz bilan aytganda bir karvonsaroyga o'xshab o'tgan ketgan bu uyga kiradigan bir mashhur ayol edi. Ummu Ma'badning uyiga kirganlarida u o'sha mahal ocharchilik, quroqchilik ekanmi, hech narsa yedigan narsa topilmadi. Rasulimiz alayhisolam bu ayolga qarab, "Biror yeguliging bormi?" dedi. "Agar yeguligimiz bo'lganda siz kabi nur yuzlik mehmonlardan biror narsamni ayamagan bo'lardim. Afsuski hech narsam yo'q," dedi. Faqatgina go'shtlari suvaklariga yapishib qo'ygan oriqqina bir qo'zi qo'ydan boshqa hech narsa yo'q edi. Rasulimiz alayhisalom, "Ey Ummu Ma'bad, mana bu qo'yini keltirib sog'ib ber," dedi. "Bu qandoq sut bersin, axir o'zi shunday suvay bo'lib yotibdi. Bu qo'zilagan ham emas," dedi. Rasulimiz alayhisalom, "Buyoqqa olib kel," dedi-da Allohning izni bilan bismillahir rohmanir rohim deb uni yeliniga qo'lini tekkizib, "Alloh barokatli qilsin," deb silab qo'ygan edi. Qo'y o'z-o'zidan semira boshladi va uning yelinlariga sut to'ldi. So'ngra bir idish olib kel deb muborak qo'llari bilan Rasulimiz alayhisolam o'zlari sog'dilar. Qo'ydan shu darajada sut chiqdiki, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam avval Ummu Ma'batni o'ziga berdi. "Mana buni ich," dedilar. Unamasa ham ichirdi. So'ngra Abu Bakr Siddiq, so'ngra hamrohlari va boshqalarga ichirdi. Bir qancha ichib, o'zlari ham ichib, yana Ummu Ma'batni eri bo'lgan Abu Ma'batga ham olib qo'ydi. Va Rasulimiz alayhisolam bu qo'yni barakali sutlarni ichar ekan ketayotib Ummu Ma'batga qarab, "Sen bu qo'yni aslo so'ymagin," dedilar. Shu va'dalarga muvofiq ba'zi rivoyatlarda tarixchilarning aytishiga qaraganda ushbu qo'y 28 yil bu xonadonga baraka bergan ekan. Hazrat Umar radhiyallohu anhu davrlariga kelganda juda katta ocharchilik bo'lgan, quroqchilik bo'lgan, ma'lumki o'sha yil og'ir bo'lgan edi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu deyarlik bu hijratning 17-18 yillariga to'g'ri keladi. Shu yili juda qattiq qurg'oqchilik bo'lgan, ocharchilik bo'lgan. Hatto tarixda aytadi, Hazrat Umar radhiyallohu anhu o'zlari go'sht, sut, hech narsa yemay qo'ygan ekanlar, toki meni raiyatim och yurganda bu narsalarni menga yeyish durustmas deb qarang. Mana shunday darajada bo'lib qo'ygan ekanlar Hazrat Umar radhiyallohu anhu. Oxiri ba'zi birlari kelib, "Ya Amiral Mu'minin, bizdan avvalgi Bani Isroil qavmidagilarga shunaqa bo'lganda
ulug' zotlarini nomlarini o'rtaga qo'yib, ularni vasila qilib, shafi qilib duo qilardilar. Biz ham shunday qilaylik dedilar. Shunda Hazrat Umar radhiyallohu anhu hamma bilan birga yomg'ir so'rab duo qilgani bir yayloqqa chiqdilarda, qo'llarini duoga ochib duo qilar ekan Alloh taolodan so'rab, "Ya Alloh, avvallari payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shu yerdaligida u zotni hurmatlaridan duo so'rardik. Bugun bizni oldimizda u zotni amaklari Abbos turibdilar. Abbos radhiyallohu anhu ni hurmatidan bizga yomg'ir bergin" deb duo qiluvdilar. Shu qadar yomg'ir yog'diki, hammalari kelib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning amakilarini boshlarini siladilar. Mana shunday voqealar bo'ldi. Ayni mana shu ocharchilik, quroqchilik bo'lgan bir paytda, hech kimning uyida bir tomchi ham hayvonlarga sut bermay qo'ygan paytda ham Ummu Ma'batni Rasulimiz alayhisolatu vasallamning qo'llari tekkan qo'ylari hamisha ularning xonadonini sut bilan serob qilib turgan ekan. Mana shuncha yil bu xonadonga baraka bergan ekan. Albatta bu Rasulimiz alayhisolatu vasallamning muborak duolarining barakotidan va bu ayolning Rasulimiz alayhisolatu vasallamga ko'rsatgan mehridan. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ketganlardan keyin Umma Ma'batning erlari uyiga kelib qarasa, idishda sut turibdi, hayron bo'lib, "Bu sut qayerdan keldi? Axir bizda sog'in hayvon yo'q edi-ku" dedi. Bo'lgan voqeani aytganda eri qarab, "Kelgan odamni ko'rinishi shundaymi?" dedi. "Nur yuzlik munavvar zotmi? U zotni payg'ambar bo'lganini eshitdim. Agar men bo'lganimda iymon keltirib olar edim. Hali ham bo'lsa Allohga qasamman, u zotni istab topib bo'lsa ham iymon keltiraman" dedi. Hatto Rasulimiz alayhisolatu vasallamni ko'rmasdan turib, bular iymon keltirish baxtiga musharraf bo'ldi. Ehtimol kim o'sha kunga Rasulimiz alayhisolatu vasallamga ko'rsatgan iltifoti tufayli ularni xonadoniga Alloh mana shuncha yil barakat berib turdi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir qancha yo'llar yurib, mashaqqat va mushkullar bilan asta-sekin yurib, oxiri Madinai Munavvaraga kirib keldi. Yo'lga kelayotganlarida birdan uzoqdan bir qancha choparlarni ko'rib, Abu Bakr Siddiq bir oz qo'rqdilar. Kimlar kelyapti ekan deb qo'rqib turdilar. Qarangki, baxtimizga Zubayr ibn Avom radhiyallohu anhu o'zining bir qancha odamlari bilan kelganini ko'rib qoldilar. Va bularni ko'rib xursand bo'ldilar. Hatto Zubayr ibn Avom o'zining tijorat molidan ikkita oq libosini olib, Rasulimiz alayhisolatu vasallam bilan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuga yangilik bo'lsin, xursandchilik bo'lsin deb kiydirib qo'ydilar. Ikki oq libosda va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam asta-sekin Madinai Munavvaraga, Yasribga qarab